Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida yana Sport Plus kanali. Bugungi dasturimiz to'g'risida qisqacha. Hamyurtimiz Mahmud Murodov operatsiya jarayonini boshidan o'tkazdi. Conor McGregor hamda Michael Chandler jangi qachon o'tkazilishi ma'lum bo'ldi. Tony Ferguson faoliyati borasidagi qarorlarni qabul qildi. Hozirgi dasturimizda shu va boshqa xabarlar haqida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda like bosib qo'yishni unutmang. 2018 yil 6-oktyabr UFC tarixidagi eng tartibsiz, shu bilan birgalikda UFC uchun eng qimmatbaho Conor McGregor hamda Khabib Nurmagomedov o'rtasidagi jang o'tkazildi. Ko'pchilik muxlislar mana shunday, shu paytga qadar bo'lib o'tgan bir-biridan qiziqarli janglarni mendan juda ham ko'p so'rashadi. Mana shu fikrlarni e'tiborga olgan holda Telegram tarmog'idagi asosiy sahifamizda tarixiy janglar loyihasini yo'lga qo'ydik. Telegram kanalimizga har kuni UFC yoki boshqa promotionlarda bo'lib o'tgan bir-biridan qiziqarli janglarni joylab boramiz. Bugun esa siz Khabib Nurmagomedov hamda Conor McGregor o'rtasidagi jangni Telegram kanalimizda tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, agarda siz biror-bir jangni ko'rishni istayotgan bo'lsangiz, shu yerda kommentariyada yozib qoldiring va ko'pchilik ko'rishni istayotgan jang ertasi kuni Telegram kanalimizga joylanadi. Bugun esa e'tiboringizga Khabib Nurmagomedov hamda Conor McGregor o'rtasidagi jangni havola qilamiz. Telegram kanalimizga kommentariyadagi ssilka orqali o'ting yoki bo'lmasa Telegram qidiruv joyiga Sport Plus YouTube so'zini kiriting, bizning kanal kelib chiqadi. MMA muxlislarining yoqimtoyiga aylanib ulgurgan Tony Ferguson kelasi faoliyati borasidagi qarorlarini e'lon qildi. Tony Ferguson o'zining ijtimoiy tarmoqlariga ushbu postni joyladi hamda "Men Barboza va Thompsonga qarshi kechgan janglarimdan keyin tuzukroq sparring ham o'tkazmadim. Qafasga yaxshi tayyorgarliksiz kirdim. Ayniqsa pandemiya davrida bu kamchilik ko'zga yaqqol tashlanib qoldi. O'sha paytda o'zim emas, boshqalar haqida ko'proq o'ylashga, qayg'urishga to'g'ri keldi. O'zimni avvalgidek baxtli his etish uchun ko'p kuch kerak bo'ldi. Hozirga kelib men o'zimga ziyon yetkazadigan barcha yomon illatlardan himoyalanib, chegaralanib oldim. Xatolarimni takrorlamaslik uchun qat'iy choralarni qabul qildim. Yo'q, men nafaqaga chiqmayman. Bu haqida o'ylayotganlar bekorlarni aytibdi. Men o'z ishimdan rohatlanishni xohlayman" deb yozib qoldirgan Tony Ferguson o'zining ijtimoiy tarmoqlarida. Eslatib o'taman do'stlar, Tony Ferguson o'tgan oy Bobby Greenga qarshi oktagonga ko'tarilib, 3-raundda 3 burchak usuli bilan raqibiga yutqazib qo'ygan edi. Bu uning ketma-ket qabul qilib olgan 6-chi mag'lubiyati bo'lgan. El Cucuy faoliyatidagi hozircha so'nggi g'alabasini 2019 yilning iyun oyida qo'lga kiritgandi. O'shanda Tony Ferguson Donald Cerrone'ni nokautga uchratgandi. Qadrli do'stlar, nima deb o'ylaysiz? Tony Ferguson yana shunday davom etishi kerakmi? Yaxshi bilasiz, MMA ekstremal sport turiga kiradi hamda bu janglar jangchilarning hayoti uchun xavfli bo'lishi mumkin. Nima deb o'ylaysiz? Oxir-oqibat ushbu janglar Tony Fergusonning salomatligiga jiddiy ta'sir qilmasmikan? Fikrlarni kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Rossiyalik sobiq UFC chempioni Pyotr Yan Aljamain Sterling hamda Shon O'Malley o'rtasidagi jang haqida fikr bildirdi. Pyotr Yanning gaplariga ko'ra, u Shon O'Malleyni ham, Aljamain Sterlingni ham mag'lubiyatga uchratgan. Pyotr Yanning gaplari: "Sportimiz qiyin va oldindan bir narsa deb bo'lmaydi. Men bu yigitlarning har ikkisini ham mag'lub etganman. Yaqin orada ko'rishamiz" deya fikr bildirgan Pyotr Yan. Sobiq UFC chempioni Khabib Nurmagomedov intervyu berdi va mana shu intervyu davomida Khabib o'zini 45 yoshida qanday ko'rishni xohlashligi to'g'risida gapirdi. Khabib Nurmagomedovning gaplari: "45 yoshda o'zimni qanday ko'raman? Birinchidan, men o'zimni semiz holatda ko'rishni xohlamayman. 2 yil davomida bir xil vaznda yurdim. Men o'zimga 4 plus qo'ymoqchiman. Nega? Chunki mening maqsadim, rejam bor va unga sodiqman. Agar men shunday davom etsam va vazn tashlamasam, menda hammasi joyida. Va agar 10 yil ichida men 105-110 kg vaznga ega bo'lsam, bu men uchun qiziq bo'lmaydi. Men shunchaki o'zimni formada saqlamoqchiman" deya fikr bildirgan sobiq UFC chempioni Khabib Nurmagomedov. Mana shu intervyu davomida Khabib Nurmagomedov hozirgi formasi to'g'risida ham gapirdi. Khabibning gaplari: "Ishonamanki, hozir ham istalgan raqibni mag'lub eta olaman. Hali qaraganim yo'q. Odamlar nima uchun faoliyatimni yakunlaganligimni unutishmoqda. Qaraganim uchun emas, chunki men otamni yo'qotgandim va usiz jang qilishni istamayman. Hozir bor yo'g'i 34 yoshdaman" deb aytib o'tgan Khabib Nurmagomedov. UFC prezidenti Dana White irlandiyalik sobiq chempion Conor McGregor hamda amerikalik jangchi Michael Chandler o'rtasidagi jangning qachon o'tkazilishi to'g'risidagi savolga javob berdi. Dana White'ning gaplari: "Conor McGregor Chandler jangi 2024 yil boshida bo'lib o'tadi. Conor barcha kerakli tekshiruvlardan va doping nazoratidan shu yilning oxirigacha o'tishga ulgurmaydi. Ommaviy axborot vositalarida esa butunlay yolg'on xabarlar tarqatishmoqda. USADA barcha jangchilarni nazorat qiladi va qaysidir aralash yakkakurash ustasining mashhurligi uchun uni chetlab o'tmaydi" deya fikr bildirgan
UFC prezidenti Dana White. Eslatib o'taman do'stlar, avvalroq Conor McGregor 16-dekabr kuni jang qilmoqchi ekanligini, biroq USADA ruxsat bermayotganligini aytib o'tgandi. Ayni damda esa mana shu yilning o'zida Conor McGregorning jangini ko'rishni istayotganlar shunchaki bu jangni ko'risha olmaydi. O'zbekistonlik UFC jangchimiz Mahmud Murodov Chexiyada chap oyog'i tizza qismini operatsiya qildirdi. U reja bo'yicha mana shu yil oxirigacha yana bitta jang o'tkazish niyatida. Ushbu xabar to'g'risida ham ahvoli yaxshiligi to'g'risida ham yurtimizning o'zi ijtimoiy tarmoqlarida xabar bergan. Marhamat, tomosha qiling. Assalomu alaykum. Biz mana Chexiyada yetib keldik. Bugun operatsiyani o'tkazdik. Hammasi Allohga shukr. Yaxshi o'tdi. Inshaalloh reabilitatsiyani yaxshi o'tkazib, yilning oxirigacha yana bitta jang qilamiz birgalikda. Hammangizga rahmat. Mana do'stlar, hozirgi dasturimiz shu yerda o'z yakuniga yetdi. Eslatib o'taman, o'zingiz tomosha qilishni istayotgan jangni kommentariyada yozing va Telegram kanalimizdan ushbu jangni tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling, sport plusdan uzoqlashmang.